Keyin qaranglar, aziz obunachilarimiz, bizlardan ro'mollarni обзор etib beringlar deganlaringiz uchun sizlarga ro'mollarni ko'rsatib o'tchakmiz. Ro'mollarimizda выбор dim ko'p, bularni birma-bir aytib beraveramiz. Shuning uchun sizlarga shuni ko'rsatib o'tchakman. Shu ro'mollaringiz hech qanaqa qoshi yo'q, qoshsiz, аккуратный ko'rinadi. Xijolat akalarimiz ham o'rasa bo'ladigan ro'mollarimiz 25 ming so'mdan. Ishodan tutib, ishi boshigacha 25 ming so'mdan har xil цвет lari bor, o'zingiz ko'rishlaringiz mumkin. Keyin shuni qoshli variantlari ham bor bu yerda. Bular 35 ming so'mdan. Bir dona mini ro'molimiz ham qilgan, bular ham 35 ming so'mdan. Bu qoshlar ham shu 35 ming so'mdan. Endi bahor bu yonidan yozda polni o'rab bilaman deydigan akalarimiz uchun mening шифоновый ro'mollarimizdan ham bularning aldlari shuning qoshli variantda ekan. Bular ham 35 ming so'mdan. Oldimizda 8 mart подарка bersangizlar ham bo'ladi. Keyin xibi ro'molni yaxshi ko'raman deydiganlarimiz uchun ham mening xibi ro'mollarimizdan kelib qo'ydik. Bulardan hozir ozroq qolibdi. Bularning ham bahosi 35 ming so'mdan. Keyin ангорка ro'mollarimizdan ham bor. Bular ham 35 ming so'mdan. Qizlarimiz o'rasam, kurtkalar bilan o'rasam qo'shib turadigan narsa. Keyin bu yoqdan o'tsak, mening hozirgi trenddagi ro'mollarimizdan bor. Bularning hammasi 50 ming so'mdan ko'p-ko'pmiz. Adlari qoshli variantda. Go'ynaklar bilan moslab, porlab o'rasangizlar bo'ladi. Keyin materiali boshqacha bo'lgan mini ro'molimizdan ham bor. Bularni shu yerda 4 xil расцветка sidan bor. Bularning ham bahosi 50 ming so'mdan. Keyin hozirgi trendda chiqqan bu ro'molimizdan ham bor edi. Bu akamasimizdan уже reklama qo'ymasdan bilan tamom bo'lgan ro'molimizdan. Bularning ham bahosi 50 ming so'mdan. Burchli gullarimizdan ham bor. Altlari shuning qoshli. Bular ham 50 ming so'mdan. Keyin bu shifonini boshqacha variantlaridan bor. Bular uldiroq keyin, shuning uchun bularning bahosi 50 ming so'mdan qo'yilgan. Har xil variantlari bor. Bu katta momanalarimiz o'raydigan ro'mollarimizdan ham bor. Bular shifon variantlisi. Yozda maza bo'rislar bular. Bular ham 50 ming so'mdan. Keyin bu yerda 70 ming so'mlik imingen go'ynaklar bilan xurshoy tushadigan gelilarimiz ham, apkalarimiz ham o'rasa bo'ladigan ro'mollarimizdan bor. Mana 3 xil расцветка sidan bular 70 ming so'mdan. Keyin qaranglar, aziz obunachilarimiz, bizlarda shunday ro'mollarimizdan ham bor. Bular qora onalarimizga, momalarimizga tashlab qo'ymoqqa dim zo'r variantda. Bular kattaga ro'mollarimiz 70 ming so'mdan bahosi. Keyin ishordan tutib to ishorgacha bahosi 70 ming so'mdan bu ro'mollarimiz ham. Bular ham размер lari katta keladi. Boshlarini tashlab o'ramoq ham, o'zini o'ramoq ham zo'r turadi. Keyin bu yerda шифоновый ro'mollarimizning har xil variantlaridan bu. Bularning hammasi 80 ming so'mdan. Qoshlaridan tutib har xil gullarigacha bor. O'zlaringiz ko'rib, ro'mollaringiz, go'ynaklaringizga moslab ro'mollarni olishlaringiz mumkin. Har xil gullari, qoshlari har xillaridan bor. Keyin bu yerda shudan tutib лазерный ro'mollarimiz boshlaydi. Bular 85 ming so'mdan. Galinlarimiz, даже analarimiz ham, mama analarimiz ham olib turibdi bu ro'mollarimizni. Go'ynakini moslab o'rayveradi. Shu yerda tutganlaringizni hammasi 85 ming so'mdan. Keyin bu yerda bir dona ангорка ro'molimizdan qolgan. Boshlaringizdan tashlab o'ramoqqa dim zo'r turadi. Buni bahosi 80 ming so'mdan. Keyin bu qora bilan qizil ro'molimiz 65 ming so'mdan bahosi.